Aya, bugun ham qotgan noyimizmi? Xo'jayin, oyligimni so'rab chiquvdim. Keldingmi? Mana, Ye, xo'jayin, bu yoqda ko'p-ku. Olur, bolam kasal deyotganding. O'shanga ishlatasan. E, rahmat xo'jayin, siz zo'rsiz-da. Ha, Aka, kelyapman. bachalarimga non puli bering. Mana. Ibi ko'p-ku. Bolalaringizga issiq kiyim olib berasiz. Ha, keldim, keldim. Ibi aka, zo'rkisiz. Opa, siz ham noskingiz yirtilib qoptimi? Meniki ham. Mana bu senga. Voy, buncha chiroyli. Opajon, iltimos salfetka oling. E, borib tur. Amaki, iltimos salfetka oling. E, senga borib tur deyildi. Qizim, Dadajon, Voy, bir umr mezbondan uy olishni xohlagandim. Rahmat hayotim, siz eng zo'risiz. dadajon, choy